Endi kelinglar sizlar bilan birgalikda mana shu ikki yo'lning oqibatlari va bu imonli jamoatlarning tuzumi haqida gaplashamiz. Bugungi mavzu 12-chi mavzu Madina va Quddus. Buning uchun sizlarga uyga vazifa yo'l kitobdan 9-chi bob va muzokaralar kitobidan esa 12-chi bob. Qaytaraman, yo'l kitobi 9 va muzokaralar kitobi esa 12-chi bob. Madinada Muhammad alayhissalom bir vaqtning o'zida ham payg'ambar va bir vaqtning o'zida siyosiy arbob bo'lib namoyon bo'ldi. Bu haqda Gamri Watt kitob yozgan. Muhammad alayhissalom payg'ambar va bir vaqtning o'zida siyosiy arbob. Unga bunda yordam bergan narsa bu hijrot. Hijrot nima? Bu ko'chish. Ya'ni Muhammad alayhissalomning Madinadan Makkaga ko'chgani. Bu 622-yilda bo'lgan voqea, hodisa. Bu yerda qiziqarli narsa bor, e'tibor bering. Bu 570-yil emas, Muhammad alayhissalom tug'ilgan yili yoki 610-yilda emas. Muhammad alayhissalom birinchi bo'lib Qur'oni Karimning parchalarini Jabroildan qabul qilgan payti emas. Yo'q, bu 622-yildan boshlanadi. Nimaga bu shunchalik muhim? That's the beginning of the Muslim era. Siz nima deb o'ylaysiz? Well, why would that be so important? Nima uchun bu hodisa shunchalik muhim? What do you think? Men o'ylayman, bu yerda hokimiyat. I ask my Muslim friends that quite frequently. To'g'ri. Hokimiyat. Men musulmonlarga bu savolni hamisha beraman va ular hamisha bir xil javob berishadi. Tarixda birinchi bor Xudoning payg'ambari payg'ambar xizmati bilan siyosiy hokimiyatni birlashtirdi va siyosiy va diniy tuzum va bu tuzum dunyo bo'yicha tarqaldi. To'g'ri, Muso alayhissalom harakat qilib ko'rgan va faqatgina u bu tuzum Isroil xalqiga, Ibroniy xalqiga joriy qildi, butun dunyoga emas. Iso Masih hattoki buning uchun harakat ham qilib ko'rmadi. Bizning muzokaralarimizdan birida olim islom olimlari bilan birgalikda mening muxoliflarimdan biri aytdiki, Iso Masihga vahiy yetishmagan, chunki uning xizmat yo'li atiga 3 yil edi va uni hojiga moslashdi. Agar unda xuddi Muhammad alayhissalomga o'xshab 27 yillik xizmat yo'li bo'lganda, u albatta siyosiy hokimiyat o'rnatgan bo'lar edi, dedi. Xudoga shukurki, dedi mana shu musulmon. Buyuk Konstantin Iso Masih qilib ulgurmagan ishni qildi. Aynan Konstantin, buyuk Konstantin davlat va siyosatni birlashtirdi, dedi. Men boshimizni shunday qashimizda aytamiz. Aslini olganda biz o'ylaymizki, Konstantin, buyuk Konstantin xushxabarni buzgan odam. Nima bo'lganda ham Muhammad alayhissalom birinchi bo'lib siyosat va dinni birlashtirib tuzum qildi. Din va siyosatni shunchalik yaxshi birlashtirdiki, uni butun dunyoga tarqatsa bo'ladigan bo'ldi. Shuning uchun ham hijrat siyosiy tarafdan, diniy tarafdan va amaliy tarafdan juda ham muhim. Musulmon harakati, musulmon yili 622-yildan boshlanadi. Hijrat yilidan boshlanadi. Shunday qilib, Muhammad alayhissalom Madinada siyosiy va diniy qonun qoidalarini qonun qoidalarini butun dunyoga tarqatsa bo'ladigan bo'ldi. Va Muhammad alayhissalom vafotidan keyin mana shu siyosiy tartib butun arab davlatlariga tarqaldi. Mana shu siyosiy diniy tartib Dar al-Salam deb ataladi. Boshqacha qilib aytganda, bu butun dunyo emas bu. Butun dunyo islomning ostida emas. Ya'ni islomning ostida bo'lgan, islom tuzumining ostida bo'lgan davlatlar islom dunyosi deyiladi. Dar al-Salam. Kechirasizlar. Dar al-Islam, Dar al-Salam emas, balki Dar al-Islam. Islom, Dar al-Islam. Kechiring. Adashdim. Dar al-Islam, Islom, Dar al-Islam.
Islam, which means Sanaa. Demek Darul İslam bu şunday, memleket ki şunday, joy ki bu joy İslam'ın ostunda. İslam'ın ostunda bulunmayan devletler ise Darul Harb deyip atalar. Bu memleketler Müslümanlar bilen karma karşı ziddiyatlı bulunan memleketler şu bilen bir gerekti. Onlar İslam nazaratı da emas. Darul Harb mamlakatlari orasiga kirmaydigan mamlakatlar bor. Ular ham dushman bo'lmasa-da, lekin ular bilan birgalikda bu mamlakatlar bilan islom do'st. Bunday mamlakatlarni Darul Ahd deb ataladi. O'zicha qilib aytayotgan bo'lsa, Ahddagi mamlakatlar. Tinchlik ahdining ostida bo'lgan mamlakatlar, hattoki ular islom yoki musulmon mamlakati bo'lmasa ham. Boshqacha qilib aytadigan bo'lsa, dunyo hozir ham xuddi Madina usulida bo'linadi. Birinchisi Darul Islom, islom nazorati ostidagi davlatlar va Darul Harb, ya'ni yodiylarmi xuddi Makka va Madina aholisi bir-biriga shunaqa ziddiyatda bo'lishgan va uchinchi mamlakatlar esa Darul Ahd, ya'ni ular musulmon bo'lmasa-da musulmonlar bilan do'stona munosabatga ega. Amerika Qo'shma Shtatlari tinchlik musulmonlar bilan tinchlik Ahd Darul Ahd mamlakatlaridan biri edi. Hozir bilasizlar, har xil oxirgi paytdagi hodisalardan keyin savol tug'iladi. Amerika Qo'shma Shtatlari musulmonlar bilan islom bilan qanaqa munosabatda, qanaqa mamlakatlar qatoriga kiradi deb. Barak Obama Qayrodagi o'zining chiqishi orqali musulmonlarni Amerika Qo'shma Shtatlari musulmonlar bilan tinchlik Darul Ahd mamlakatlari qatoriga kirishiga ta'kidlab o'tdi. Ayrim mamlakatlar Darul Islom mamlakatlari bilan qandaydir nizolarga kelib qolishi mumkin. Bunda nizolardan qochib qutulishning iloji yo'q. Albatta, Muhammad alayhissalom davrida shunday bo'lgan va hozir ham shunday bo'ladi. Va mana shunday hodisalarda Qur'oni Karimdagi bir oyat esga olinadi. Bu oyat qilich oyati deb ataladi. Ikkinchi sura. Ikkinchi sura 190-oyat. Sizlarga qarshi urushuvchilar bilan Alloh yo'lida jang qilingiz va tajovuzkor bo'lmangiz. Shubhasiz Alloh tajovuzkorlarni sevmaydi. E'tibor qiling, jang qiling, lekin chegaradan chiqmang. Ularni topgan joyingizda o'ldiringiz va sizlarni quvib chiqargan joy, ya'ni Makkadan ularni ham quvib chiqaringiz. Odamlarni aldab, fitnaga solish o'ldirishdan yomonroqdir. O'zlari urush boshlaguncha ular bilan Masjid al-Harom oldida urushmangiz. Bas, agar o'zlari urush boshlasalar, u holda ularni o'ldiringlar. Kofirlarning jazosi shunday bo'ladi. Agar sizni davlatingizdan quvib chiqarsa, u holda siz u bilan jang qiling. Endi agar to'xtasalar, kufrdan kechib islomga kirsalar, bas albatta Alloh kechirguvchi rahimlidir. To fitna tugab, butun din Alloh uchun bo'lgunga qadar ular bilan urushingiz. Endi agar to'xtasalar, u holda sizlar ham to'xtangiz. Zero faqat zolimlarga qarshi dushmanlik qilish mumkin. Ko'ryapsizlarmi, bir tarafdan boshqacha, ikkinchi tarafdan boshqacha, ya'ni birinchi tarafdan jang qilish kerak, ikkinchi tarafdan chegaradan o'tmaslik kerak va kechirishga tayyor bo'linglar. Agar odamlar sizlar bilan birgalikda tinchlik sulhlarini tuzmoqchi bo'lsa, mana xuddi mana shunday oyatlar, parchalar Qur'oni Karimda juda ham ko'p. Mana shu qilich oyatlariga o'zining harakatlarini jihod harakati asoslaydi. To'g'ri, bundaylar zamonaviy islom harakatida kam, lekin ular o'zining mana shu harakatlarini mana shu oyatlar bilan oqlashadi va bizlar uchun juda ham muhim musulmonlar shu oyatlarni qanday qilib talqin qilishi. Bilasizlarmi, hozir islom harakati oldida juda ham katta bir muammo turibdi. Qanday qilib Qur'oni Karimni talqin qilish kerak? Chunki Qur'oni Karimda ayrim oyatlar boshqa oyatlar bilan yo'qqa chiqariladi.
Mesela kılıç boyutları Medine şahrında Muhammed Aleyhisselam'a açılgan. Başka ayetler ise Mekke'de açılgan. İslam'da ise ahirge açılgan ayetler hak soplanadı ve ondan aldıngı ayetlerde ise yokka çıkaradı. Şunun için Medine'deki ayetler Mekke'deki ayetlerini yokka çıkaradı. Şunda Müslümanlar etedi, yok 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 yok. Hiç kandayı bunday buluş mümkün emez. Çünkü bir yerde cüda ham muhum halatka kadeş. Çünkü kub Müslümanlar Mekke halatı da yaşaydı. Mesela oladigen Musek Hindistan'dı. Bir yerde 3 milyon Müslüman bu. Ve ular başka dindagi, başka itikaddagi adamlar bilen tinçlikte yaşaydı. Ular kamçilikni tashkil qiladi katta bir davlatda va ular tinchlikda yashashi kerak va mana shu Makkadagi tinchlik oyatlar ularga to'g'ri keladi. Shuning uchun Makkadagi tinchlik sevar oyatlar Hindistondagi birodarlar musulmonlarga to'g'ri keladi. Chunki ular ko'p dinli, ko'p e'tiqodli mamlakatda yashaydi. Aslini olganda hozirgi kunda musulmon olimlari oldida katta bir muammo turibdi. Qanday qilib Qur'oni Karimni talqin qilish? Ulardan kimdir aytadiki, Qur'oni Karimda voqea ketma-ketligi bo'yicha emas, balki ona kitob qalbida bo'lgan, yuragida bo'lgan oyatlardan kelib chiqqan holda talqin qilish kerak deb bilishadi. Chunki ona kitob qalbidagi, o'sha yuragidagi oyatlar bor, o'sha oyatlardan kelib chiqish kerak. Chunki mana shu oyatlar butun Qur'on Karimning yuragi, qolgan Qur'on Karimdagi oyatlar esa mana shu mavzularning rivojlanishi deb bilishadi. Shunday qilib, hozirgi kunda islom to'qnashayotgan fikrlar ikkiga bo'linadi. Birinchisi, hijrodan oldingi fikrlarga, oyatlarga asoslangan fikrlar bo'lsa, ikkinchisi, hijrodan keyingi oyatlarga asoslangan fikr. Va bu ikki fikr qatnashchilari egalari bir-biri bilan suhbatlashadi, musobaqalar olib borishadi va gohida mana shunday uchrashuvlarga bizlarni ham taklif qilishadi. Albatta, jiddiy uchrashuvlarga bizni taklif qilishmaydi, lekin albatta qandaydir kichik uchrashuvlarga yoki muhim uchrashuv bo'lmagan uchrashuvlarga bizni taklif qilishadi va biz birgalikda bu haqda fikr yuritamiz. Men yuqorida aytib o'tgandim, bundan bir necha yil oldin 1500 ortiq Iron olimlari, islom olimlari yig'ilgan konferensiyaga meni taklif qilishdi. Men ular haqiga Iso Masih haqida gapirib berdim va ular esa quloq solishga tayyor edi. Isoning ummatining nuqtai nazarini. Albatta, bu haqda men juda ham tez va jamlab gapirdim. Shunday bo'lsa-da, mana shu savollar oyatlarni Makkadagi oyatlar va Madinadagi oyatlarga bo'lish juda ham Qur'oni Karimni talqin qilishda juda ham muhim. Albatta, biz bu narsalarni tushunishimiz, bilishimiz juda ham muhim va bilishimiz kerak. Aslini olganda, Qur'oni Karimni talqin qilishda juda ham muhim bo'lgan usullar bor va buning uchun alohida donolik kerak va bular musulmon olimlarida bor va biz chetdan turib bu narsani ko'rishimiz kerak, quloq solishimiz kerak va shu bilan birgalikda biz musulmonlardek gapira olmasligimizni biz zamonaviy jamoatga befarq emasmiz. Bizda unga taklif qiladigan narsalar bor. Bizning manbalar quyidagi saytda: www.tvseminariya.com. Tushunishimiz kerak. Agar hozirgi zamonga qaraydigan bo'lsak, Makka oyatiga asoslangan fikrlarmi yoki Madina oyatlariga asoslangan fikrlar yuqori keladimi? Bu fikrlar hamisha muzokaralarda va bu muzokaralar hamisha davom etadi. Men bundan bir necha yillar oldin Afg'onistonda bo'ldim va u yerda gazetada, matbuotda bu haqda o'qidim. Ayrim islom olimlari aytishicha, Makkadagi oyatlarga asoslangan fikr bugun to'g'ri keladi deb. Lekin boshqa olimlar esa bunga qarshi edi. Yo'q, asosan Afg'onistonda Madinadagi oyatlarga asoslangan fikrlar to'g'ri deb. Bu nafaqat olimlar orasida, balki jamiyat orasida ham matbuot orqali muhokama qilinar edi.
Şunda men Qo'shma Shtatlarida markaziy masjidda bo'lganimda ayolim bilan birgalikda u yerda ham shanba yakshanba kunlarida muzokaralar bo'ldi mana shu mavzuda va ular bizga shunday dedi. Biz Makka oyatlariga asoslangan holda yashaymiz. Bu yerda bizdan universitetlar bor va bizning musulmonlar bemalol universitetlarda ishlaydi va bizga mana shu hayot juda ham yoqadi. Va mana shu dunyo, ya'ni ko'p e'tiqodli dunyo bizga juda ham yoqadi. Va e'tibor qiling, hamisha qachonki biron-bir islom jamoasiga amal tegishi bilan u birdaniga taltayib ketadi. To'g'ri, Muhammad alayhissalom amalga ega bo'lgan va u payg'ambar bo'lgan, shuning uchun u taltaymagan, hamisha kamtar bo'lgan. Boshqa musulmonlar esa amalga kelishi bilan ular taltayib ketishadi. Shuning uchun men o'ylayman, islom jamoasiga siyosiy amallar kerak emas. To'g'ri, biron bir musulmon hokimiyatga ega bo'lishi mumkin. Lekin mana shu Qo'shma Shtatlarida islom nazoratini o'rnatish kerak emas. Yodda tutinglar, 100 minglab musulmonlar butun dunyo bo'ylab tarqalib ketgan va bu musulmonlar islom harakatiga juda ham katta ta'sir o'tkazish kuchiga ega. Very good question.